Assalomu alaykum, hamdu plastiklar kanalidan kimsizlar, tamammisizlar. Sizlar bilan bugun mana furada somsa tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 100 gram margarin va 400 gram atrofida un kerak bo'ladi va 1 stakan atrofida suv 200 gram yoki 150 mg suv ketadi. Xamirimizga bitta tuxum chaqib yuboramiz. Xamirimiz yaxshi chiqishi uchun. Xamir o'ta qattiq ham emas, o'ta yumshoq ham bo'lmaydi, o'rtacha holatda. Uni 20 minut qolgan masalliqlarni tayyorlagunimizcha xolodilnikka, ya'ni marazilka qo'yib qo'yamiz. 20 daqiqa dam oladi. Ungacha qolgan masalliqni tayyorlab turamiz. Tabga ko'ra xohlagan narsangizni qo'shishingiz mumkin. Yigirma daqiqadan so'ng xamirimizni olib, zuvolalarga bo'lib, kattaroq qilib yoyishga harakat qilamiz. Bizda endi sharoitimiz yo'q, o'shaning uchun bankadan foydalandik. Xohishingizga qarab 3 burchak, xohlasangiz 4 burchak, xohlasangiz yumaloq qilib tugishingiz mumkin. Qozonga yopishtirishdan oldin tuxumni oqiga orqa qismini, somsamizning orqa qismini botirib olamiz. Tuxumimiz sarig'ini esa somsa yuziga surib, xohlasangiz kunjut, xohlasangiz sedana tepishingiz mumkin. Yopishtirayotganda oz muddat ushlab turasiz, yarim daqiqacha. Qozonga yopishib olgandan keyin qolganlarni yopishtirishingiz mumkin. Somsamiz tayyor bo'lgungacha biz unga sous tayyorlaymiz. İki üç dona chesnokni yaxshilab maydalab, uni ustidan tomat pastasi, va ozgina qaynagan suv qo'shishingiz mumkin. Quyuq suyuqligiga qarab. Tabga ko'ra tuz. Qalampir yog'ida murch solishingiz mumkin. Tabga ko'ra uni ham. Ko'kat bo'lsa, ko'kat qo'shishingiz mumkin, oshqo'q, ukrop. Mabodo furangizda u topilmay qolsa, quritilgan rayhon ham bo'laveradi.
somsamız yüzü yeterlice kızarma geldiği sebeple bunu aylantırıp koyduk. Yani somsamız ham tayyor. Yoqqan bo'lsa, sizlardan bitta like.